Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Texno Xabar kanali. Azizlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda juda ham zo'r va juda ham qiziqarli video rolik bo'ladi. Bugungi video obzorimizda materinskiy plata haqida bo'ladi, ya'ni nima deydi? Montajchilar uchun, gamerlar uchun desak ham bo'ladi. Juda ham yaxshi, sifatli materinskiy plata olib kelgandik. Bugun bir kompyuter yig'ayotgan edik. O'sha platasini olib kelgandim. Sizlarga ushbu video obzorni, ya'ni o'sha plata haqida batafsil ma'lumotni video davomida berib o'taman. Agarda sizlarga ham shunaqangi plata ma'qul kelsa, bemalol xarid qilishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Qani do'stlar, tayyor bo'lsangiz, video roligimiz boshlashimizdan oldin video ostiga tushib bir dona like tugmasi hamda kanalimizga obuna bo'lib, uning yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qani do'stlar, unda tayyor bo'lsangiz, biz video roligimizni boshladik. Xo'sh do'stlar, mana video roligini boshladik. Video obzorimizga keladigan bo'lsak, sizlarga platamiz bilan tanishtirib o'taman. Birinchi o'rinda platamiz mana ko'rib turganingizdek Asus Prime B460+ modeli. Ushbu modelimizda juda ham nima deydi? Zo'r modellardan biri. Krutoy modellardan degandek juda ham zo'r model ekan do'stlar. Hozir sizlarga ko'rsataman, qanaqangi konfiguratsiyalari mavjud, ya'ni qanaqangi pluslari bor platani, hammasini video rolik davomida tushunib olasizlar do'stlar. Xo'sh, platamizni keladigan bo'lsak, juda ham zo'r. Mana sizlarga ko'rsatay, qanaqangi protsessorlarni qo'llab-quvvatlaydi bu? Mana Intel Core Elgon LG1200 poddержка qiladi, ya'ni mana do'stlar, ko'rib turganimizdek 10-gen deyilgan bu yerda, mana ko'rib turganlaringdek 10-avlod protsessorlarni poddержка qiladi bu. Ya'ni yangi pokoleniyani bemalol sizlarga nima deydi? Ko'rsatib beray. Xo'sh, platamizni ochamiz, korobkasini, ichida nimalar bor do'stlar? Xo'sh. Platamizni ochamiz. Ko'rib turganimizdek platamizni o'zi, hozir buni sizlarga tushuntiraman. Keyin yana ichida nimalari bor. Xo'sh, mana do'stlar. Plankasi bor ekan buni. Keyin buni ichida nimasi bor ekan? Xo'sh. Pilus. Pluslardan biri. Xo'sh, mana do'stlar, SATA kabellarimiz bor ekan, 2 juft. Va mana bunaqangi bolti bor. Bu bolt nimaligi deb o'ylashinglar mumkin mana. Bu M2 portlar uchun, M2 razyom uchun mana bu M2 qotiriladigan boltlar. Buni tushuntiraman sizlarga hozir, bu boltlar qayerda qotirilishini. Keyin yana nimalar mavjud? Xo'sh do'stlar, mana kitobchasi bor ekan buni, qanaqadir nima deydi, qo'llanmasi bor ekan. Xullas, qayerda ishlab chiqarilgan, shunaqa davlat tillarida yozilgan ekan. Xullas, shunaqangi kitobi bor ekan. Keyin mana sizlarga do'stlar, grafiki platani batafsil tushuntirilgan. Grafiki bu platada nimalar bor, qaysi portiga nima ulanadi, xullas batafsil mana shu yerda keltirilgan do'stlar. Mana razyomlari, xullas qo'shish, o'chirish, protsessorlarni qo'yish tartibi, kulerlarni joylashtirish, operativkalarni to'g'rilash, xullas hammasi shu yerda batafsil keltirilgan do'stlar. Bu bizaga uncha vazni narsa emas, buni tushunadiganlar biladi, bu kerak emas. Xo'sh, yana mana soket o'rnatish joylari, to'g'ri qo'yish tartibi, mana protsessorni qanaqangi tartibda qo'yish ham ko'rsatilgan ekan bunda batafsil. Xo'sh, mana qo'llanma kitobi bor ekan buni, ya'ni o'sha batafsil motherboard Asus mana do'stlar. Вообще buni o'qib chiqsanglar bo'ladi, ko'rib, ya'ni nima deydi, boshlang'ich yig'uvchilar uchun. Va bizni ichida mana ko'rib turganimizdek disk mavjud. Bu disk drayveri, platani o'zini drayveri do'stlar. Bo'ldi, все, boshqa narsasi yo'q. Va biz asosiy narsaga o'tadigan bo'lsak,
Yani platamızı keladigan bo'lsak mana. Sizlarga platani ko'rsatadigan bo'lsam. Mana do'stlar. Platamiz vobshe ham zo'r, dizayni ham zo'r ishlangan. Mana ko'rib turganimizdek 4 ta operativni sloti mavjud, ya'ni 4 ta operativka qo'ysa bo'ladi. Azushka deydi-ku, azushka 4 ta qo'ysa bo'ladi, ikki ham plus taraflarda mana bitta ili 2 ta video karta sloti bor. Va yana bir pluslardan biri do'stlar. Mana bitta ili ot mana bitta. 2 ta M2 sloti bor do'stlar. Mana bu yerga qotiriladi. Boya ko'rsatib o'tgan bolt'lari mana shu yerga qotiriladi M2 uchun. M2 radiomlari ke mana shu do'stlar. Ikkiyan PCI port 2 ta ekan bunda. Va mana bu liniyasi yonadi do'stlar buni. Polnisti yonadi. Va yujni mos, severni moslar ham zo'r chiqqan do'stlar. 4 ta SATA kabel uchun joy, 4 ta emas, bu yerda ham bor ekan 2 ta. Jami 6 ta SATA portlari mavjud ekan. Ikkigan USB, USB va USB uchun xullas mana ki coolerlarniki ham bor ekan, ya'ni o'sha dopolnitelniy juda ham nimasi dizayni chiroyli chiqqan do'stlar. Вообще nimalari ham zo'r, mana ki pinlari ya'ni o'sha platamizni 4 8 pin ekan do'stlar mana. Sizlarga ko'rinadigan bo'lsa 8 pini bor. Va buni quyidagi portlari mavjud do'stlar. 2 ta USB 2.0 ekigan klaviatura meshka bitta da qilib chiqarilgan, ya'ni dumaloq klaviatura meshka HDMI porti bor, DVI bor, DSO bor va 4 ta USB 3.0 porti hamda internet porti bu audio portlari do'stlar. Platani dizayni вообще zo'r mana. Asus Prime B460. Platamiz juda ham zo'r ishlangan do'stlar. Nima deydi? Sifat darajasi zo'r. Asus o'zi har doim ham olg'a kompaniyalardan biri bo'lib kelmoqda hozirgi kunda. Xo'sh do'stlar, mana ki LAN uchun ham вообще kontrollerlar zo'r chiqqan do'stlar bunga. Plata juda ham bir nima deydi? Dizayn taraflama ham chiroyli mana qanaqadir grafikler chizilgan mana palaskalar bor. Вообще zo'r plata do'stlar. Menga yoqdi. Va ushbu portimizni hamma biladi. Bu yerga biz protsessor qo'yamiz, mana bu yerga. Mana sizlarga ko'rinadigan bo'lsa, mana shu yerga biz protsessorimizni joylaymiz. Prosta bu bilmaganlar uchun do'stlar, nima ekan deb o'ylab qolmanglar. Xullas shunaqangi narsa ekan do'stlar, bu juda ham zo'r plata ekan, menga yoqdi. Ushbu platamizni narxiga keladigan bo'lsak do'stlar, ushbu platani narxi 1 million 715 000 so'mga biz xarid qilib oldik do'stlar ushbu platani. Lekin juda ham bir nima deydi, montajlar uchun, o'yinlar uchun yaxshi plata deb tavsiya etishdi, biz ushbu platani xarid qildik do'stlar. Agar sizlarga ham shunaqangi plata kerak bo'lsa, juda ham mana metaldan ishlangan ekan. Juda ham zo'r plata ekan, sizlar ham shu modeldan olishingiz mumkin bemalol. Endi bizda shunaqangi narx, boshqa joylarda arzondir, boshqa joylarda yana qimmatdir do'stlar. Lekin bizda shunaqangi narxda sotilmoqda ekan. Platamiz juda ham zo'r do'stlar, nasib ushbu platani egasi ham nima deydi? Yaxshi kunlarda ishlatsin, juda ham bir tilakdoshimiz. Yaxshi kunlarga ishlatib buyursin, mana shunaqangi yaxshi platalarni xarid qildi do'stimiz. Nasib endi bu platani ko'ramiz, qani qanaqangi kuchlarga ega, buni batafsil ishlatgandan so'ng bilamiz do'stlar. Shuning bilan do'stlar, bugungi video roligimizni shu yerda yakunlaymiz. Yana bir narsani aytib o'tay, mana bu boltiklarni sizlar so'ragandinglar, qayerga qotiriladi deb masalaga tushuntirib o'tdim. Yana bir marta tushuntirib o'taman, tushunmaganlar uchun mana 3 ta bolt radion qo'yilgan bu M2ni har xil turlar uchun, ya'ni agar kichkinaroq bo'lsa bu yerga, kattaroq bo'lsa bu yerga, undan kattasi bo'lsa bu yerga, undan ham kattasi bo'lsa do'stlar mana bu yerga qo'yilar ekan bu. Adashmasam shunaqa bu ham qo'shilgan mana 4 ta. Bu yerga 3 ta qo'yilgan ekan. Xullas mana shu yerga M2 sloti bu do'stlar. Boltni mana shunga qotiramizda birinchisini, ya'ni mana bu boltini birinchisini, mana uzunchog'ini mana shunga qotiramizda keyin mana bu ustidagisini M2'ni qo'yganimizdan so'ng ustakisini qo'yib qo'yamiz do'stlar. Vashi chotki ekanligini do'stlar, menga yoqdi to'g'risi plata.
Sizlarga ham ushbu platadan kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Men o'zim sizlarga yordam beraman. Agar sizlarga ham shunaqa plata kerak bo'lsa, bemalol Telegram kanallarimiz yoki bo'lmasam, bizni ijtimoiy tarmoqlarimiz ham mavjud. Shuning bilan do'stlar, bugungi video roligimizni shu yerda yakunlaymiz. Nasib video roligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, agarda videosiga tushib, bir dona like tugmasi hamda kanalimizga obuna bo'lib Onun yanındaki qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qani do'stlar, biz video rolikni shu yerda yakunladik deb videomizni tamomlamaymiz do'stlar. Sizlarga bir narsani aytib o'tay, mana bu M2ni qo'yish jarayonini sizlarga ko'rsatib o'taman, agar xohlasanglar, agar xohlamasanglar shart emas. Yozsanglar agar kommentda biz mana shu sizlarga qo'yish jarayonini ko'rsataman. Bu juda zvajli narsa emas. YouTube'da videolar ko'p buni do'stlar ko'rib bemalol qilib olsangiz bo'ladi. Shuning bilan do'stlar, bugungi video roligimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Har doimgidek kanalimizga obuna bo'lib, kelgusi video obzorlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xo'sh do'stlar, mana bugungi video roligimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Har doimgidek kanalimizga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqcha hamda videomizga like bosishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Texno Xabar kanali bo'ldi do'stlar. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar. Xayr. Preview.